Qachon o'g'il tug'sang, o'shanda olib kelaman. Shunday qilmaysizmi? Hozir ukam boradi. Hamma bolalarni adalari olib chiqishyapti. Ey, gapni ko'paytirmagin. Boradi deyapman-ku. Tayyor bo'lib tur. Avaz, Ho aka. Bor keliningni роддомdan olib kelgin. Aka, o'zingiz gul mashina gaplashib bormaysizmi? Yo'q, unaqa narsalar shart emas. Shundoq borasan, olib kelasan, tayyor bo'lib turibdi. Mayli aka. Yaxshimisan? Omon akam yaxshimisan aka? O'g'limroq katta. Uxlayapti. Ertaga Rolls Royce gaplashib qo'ydim. Uylarni такой оформление. Mana bu o'yinchoq, animatorlar, вообще dahshat bo'ladi xullas. Shuncha narsa shartmidi? Ey, men o'g'il ko'ryapman. Bitta bo'lish kerak, hamma narsa zo'r bo'lish kerak. Bo'pti, hali ishlarim ko'p. Men ketdim. O'g'limni o'pib qo'y. Manichi. Sani uyda gaplashamiz. Bo'pti. İlk bahorim mani fasling qo'msab giryon yuragim faslingga to'ymoq tilagim.